O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Haydarov xalqimizga o'zining dolana, yur muhabbat va davlating borida kabi bir necha qo'shiqlari bilan yaxshi tanish bo'lgan ushbu san'atkor 1957-yil 1-avgustda Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida tug'ilgan. Nuriddin Haydarov o'rta maktabni tamomlagach, Farg'ona Davlat universitetining pedagogika fakultetida tahsil olgan. Ushbu san'atkor 1980-yildan 1993-yilgacha Farg'ona viloyati hamda O'zbek davlat filarmoniyalarida yakkaxon xonanda sifatida ishlagan. 1993-yildan boshlab u O'zbekiston Ichki ishlar vazirligida ishlay boshlagan hamda Toshkent oliy harbiy texnik bilim yurti qoshidagi ansamblda badiiy rahbar va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasida ma'naviyat markazining direktor lavozimlarida faoliyat yuritgan. Ushbu san'atkorning harbiy darajasi militsiya podpolkovnigi bo'lgan. Nuriddin Haydarov san'at sohasidagi faoliyati orqali 1990-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 2001-yilda esa O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan taqdirlangan. Shuningdek, 1997-yilda Ona zamin yulduzlari festivalida sovrindor bo'lgan. Ushbu xushovoz xonanda 2004-yil yurak xurujiga uchrab, kasalxonada davolana boshlagan va ming afsuski o'sha yilning 3-oktyabr kuni 47 yoshida dunyodan o'tgan. Bu marhum san'atkorning shaxsiy hayoti haqida gapiradigan bo'lsak, u Manzura Haydarova bilan oila qurgan hamda 4 qiz, 2 o'g'il farzandli bo'lgan. Bugungi kunda xonandaning o'g'li Hojakbar Haydarov otasi izidan borib, san'at yo'lini tanlagan va qo'shiqlari bilan xalqimizga manzur bo'lib kelmoqda.